Keling, birinchi dasturlash tilimizni o'rganamiz. Dasturlash faqat qiyin, tushunib bo'lmaydigan so'zlar, harflardan iborat emas. Shuning uchun dunyoning birinchi raqamli universiteti MIT tomonidan tuzib chiqilgan dasturlash tili Scratch bilan tanishamiz. Shu. Mashina shu yoqdan bu yoqqa qilishni o'rganamiz. Lekin aynan shu orqali siz fundamentingiz beton qilib, o'zi aslida nima, qayerda, qachon kerak bo'lishini o'rganib olasiz. Qani ketdik. Hop, mana brauzerni ochib oldim va Scratch o'zini yozish uchun o'zining platformasiga kirib olishimiz kerak. Scratch MIT Edu. Kirganingizda, menda aynan oldin kirganim yo'q, bu saytni o'zidan emas, bu brauzer o'zi o'zbek tiliga tarjima qilib beryapti, lekin yaratishni boshlaganingizdan keyin sozlamalardan bemalol o'zbek tiliga o'girib olishingiz mumkin. Loyiha yaratishga ozgina vaqt ketadi va kirganingizdan keyin mana. Hop, agar mabodo ingliz tilida chiqayotgan bo'lsa, ingliz tilini bilsangiz ingliz tilida qilib ketganingiz yaxshi, lekin o'zbekchada qilmoqchi bo'lsangiz, sozlamalarga kirasiz, tilni tanlaysiz, tildan o'zbekchani tanlab qo'ysangiz bo'laveradi. Yoki ruschani o'zingizga qulayroq tanlab olsangiz bo'laveradi. Hop. Interfeysni, ya'ni ko'rinishini ko'radigan bo'lsanglar, asosiy 3 ta qismga bo'lingan. Birinchisi kod, ya'ni turli xil kodlar. Judayam ko'plab bloklar bor. To'g'risi o'zim hammasini ishlatmaganman, lekin qidirib, o'ynab turib kerak paytida topib olsanglar bo'laveradi. Va o'rtani ko'radigan bo'lsanglar, bu o'rta qism aynan kodni ketma-ket joylashtirish uchun berilgan joy. Va o'ng tomonda bizning spraytimiz turibdi va aynan yashil tugmani bosish orqali spraytimizni yozgan kodimizni ishga tushirishingiz mumkin. Birinchi yashilni bosib ko'raylik. Hozircha hech narsa bo'lmayapti, chunki o'zi yozadiki, hech narsa yozmadigan, qo'llamadigan. Birinchi o'rinda unda harakatlardan tushib turib, hodisalarga o'tsanglar, mana yashil bayroq bosilganda. Unda olib turib qo'ysanglar bo'ladi bunga. Xuddi shunaqa qilib turib, ketma-ket kodlarni yozib chiqib ketaverasiz. Ya'ni yashil bosilganda, mana bu yashil bayroq bosilganda qandaydir buyruqlarni siz berib ketasiz va ana shu buyruqlarni ketma-ketiga bajarib ketaveradi. Birinchisi oddiy ovoz chiqarib ko'raylik. Hop. Salom, ko'rinishlar, ovozlar, ovozlardan yonni ijro etish. Endi 1 2 3 bosganimda mana bu kod qismi ishga tushyapti va qarab tursanglar, kod ishga tushayotganda sariq aylanib qoladi bunday atrofi. Kod bloklarini. Hop. Miyovachni o'rgatdik, lekin buni o'zi aslida gapirtirsak ham bo'laveradi. Hop, keyin uni o'zbekchani o'rgatamiz, salomlashtiramiz. Hop, uning uchun birinchi o'rinda ko'rinishlarga o'tamiz. Ko'rinishlarga o'tganimizda mana binafsha rangda qilingan salomni aytish yoki salomni 2 soniyaga aytish, hamda 2 soniyaga o'ylash. Hamda o'ylash deb turib, turli xil bloklar berilgan. Bizga aynan salom kerak. Ya'ni salomni aytish. Va ishlatib ko'radigan bo'lsak, salom deb mana bulutchalik qilib turib aytyapti. Ko'rsanglar dumaloq turib oq qo'yilgan, bu degani bemalol o'zingiz xohlagan tekstni yozsangiz bo'laveradi. Masalan, salom demasdan top-toza o'zbekchani o'rgataylik. Assalomu alaykum desin. Hop, mana yashil bayroqni bosaman. Bosganimda mana assalomu alaykum o'zgardi. Xo'p, ana endi kelinglar aynan assalomu alaykum emas, boshqa bir odamga salom berishni o'rgataylik. Birinchi yo'li baribir qo'lda o'zingiz yozib chiqasiz, masalan, assalomu alaykum Anvar deyish mumkin. Va yurgizsak, rostdan ham ishlaydi. Lekin qulay emas.
Chunki har safar odamni aytmoqchi bo'lsak, biz qayta o'zgartirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Masalan, Anvar o'rniga deylik Ibrohim deb turib yana bir marta aytib chiqishimiz kerak bo'ladi. Va bu qulay bu emas. Shuning uchun endi to'g'ridan-to'g'ri Sprite o'zi ismimizni so'rasin, ismni olgandan keyin o'zi salom bersin. Xo'p, birinchi aytamiz. Birinchi bu kod blokimizni o'chirib tashlab turamiz. Ya'ni buni olib turib chap tomonga bunday surgizsanglar, mana ki o'zi yo'qolib ketib qolaveradi. Hop, biror bir narsani so'rash uchun sezgirlikka o'tasizlar. Sezgirlikda mana ki so'rash bor. Olib turib so'rashingiz mumkin mana ki o'zi tayyor qilib turib berib qo'yishdan boshida ismingiz nima deb so'rab kutish. Ismni kiritilgandan keyin u qayerga saqlanadi? Ismi qayda qo'llanadi? Ko'rsanglar, aynan ismingiz nima deb so'rab kutishdagida javob turibdi. Aynan shu javobga agar deylik Anvar deb turib yozadigan bo'lsak, mana shu javobga Anvarga teng bo'ladi va mana shu javob o'zining ichida Anvar degan so'zni saqlaydi. Va xohlagan so'zimizni o'z ichida saqlash mumkin. Faqat Anvar, balki Ibrohim va xohlagan javobni o'z ichida saqlay oladi. Ismingiz nima deb so'radik. Ana endi o'sha ismni aytirishimiz kerak. Birinchi javobni yoniga qo'ydirib turay. Va esingizdan chiqmasin, agar ulamasangiz, bog'dagi har qancha gollarni olib kelib qo'ysangiz ham hech narsa ishlamaydi baribir. Qachonki mana yashil chiroq, yashil bayroqqa flag ulaganingizdan keyin ana undan keyin ishga tushadi. Xo'p, ismingiz nima deb so'radik. Javob mashina ichida turibdi. Endi biz aytishimiz kerak. Buning uchun endi aytish deyishmagani ko'rinishlarga o'tamiz. Salomni aytish deb turib qo'yib turamiz. Esingizda bo'lsa, oq bo'lsa o'zgartirsa bo'ladi dedim. Endi javobni olib kelib turib mana ki o'rtasiga qo'yadigan bo'lsak, mana ki ko'rsanglar tushadigan, bir-biriga tushsa bo'ladi. Ya'ni avvalsimon joyda joylashgan. Shuning uchun javobni aytish deb turib qo'ysam bo'laveradi. Endi yurgizib ko'raylik. Ismni so'rayapti. Ismingiz nima deb turib. Hop, Anvar deylik. O'qish kitobda bizga ikkinchisini faqat Anvar deb o'rgatishgan, o'shanga xafa bo'lmaysizlar. Hop, ismingiz nima deb turib so'radi. Anvar deb turib javob berdik va javobni aytish deb turib aytdik. Ya'ni javob ichida Anvar deb turib o'zimiz kiritganimizga anakay Anvar deb turib aytdi. Lekin biz faqatgina Anvar demoqchi emas edik. Esingizda bo'lsa buni qo'shib turib aytmoqchi edik. Salom Anvar deb turib. Birinchi nima qilib ko'rsak bo'ladi. Keyin yana bitta salomni qo'shaylik-da. Assalomu alaykum deb turib Anvar deb turib aytsin. Qani endi ishlatib ko'ramiz. Hop, ismingiz nima? Anvar. Nimadir ishlamay qoldi. Nima deb o'ylaysizlar? Bilsanglar, kompyuterlar sekin ishlamaydi. 1 sekund, 2 sekund ishlab turib. U tezdaniga o'tib ketadi kodlardan birma-bir yurib turib. Bunda o'z aslida kodimiz to'g'ri ishladi, lekin hech qanaqa kutib turmaganimiz uchun tez degani o'tib ketib qoldi. Assalomu alaykum tez chiqqan va undan sirazi javob aytishga o'tib ketib qolgan. Shuning uchun nima qilsak bo'ladi? Boshqaruvchiga o'taylik. Boshqaruvchida ko'rsangiz 1 soniya kutish turibdi mana. 1 soniya kutishga qo'yaylik. Ana endi yana qaytadan yurgizib ko'rsak, ismingiz nima? Anvar desak, assalomu alaykum 1 soniya kutibdi, undan keyin Anvar deyapti. Bu ham ishlaydi-yu, lekin hammasini bitta qatorda bir martada chiqaradigan qanday qilib qilsak bo'ladi. Xo'p, buning uchun ikkita qismni baqib qo'yib turamiz. Javob aytishi shunga qo'yib turamiz va javobni joyidan olib turamiz. Va 2 yoki 3 ta narsani qo'shish uchun amallariga o'tamiz. Qo'shish bu baribir amal. Va pastroqda ko'rsangiz olma va bananni qo'shib deb turib qo'yib qo'yishgan. Ya'ni ikkita narsani qo'shish. Bunda sekin borib turib mana bu ham
avvalsimon, shuning uchun bir-biriga bemalol tushib ketaveradi. Avvalsimon bo'lgani uchun. Endi aynan ismingiz nima deb turib olma banan chiqarmaylik-ku. Birinchi yozaylik mana aka. Assalomu alaykum. Virgul qo'yib, bananni o'rniga javob qo'yaylik. Ya'ni Anvar bo'lmasam boshqa ism qo'yaylik. Birinchi mana aka ishlatib ko'raylik. Shunda ismingiz nima? Anvar deb yozsak, assalomu alaykum. Banan chiqib qoldi. Chunki men o'zida banan deb turib yozib qo'yganmiz. Mana endi javob qo'yadigan bo'lsak, yurgizib ko'ramiz. Xo'p. Ism qidirganda ism ham kelmaydi. Oybek deb ko'rsak, mana assalomu alaykum Oybek deb turib, oxiri hammasini bitta joyga qo'ydi. Xo'p, endi ikkinchi qiladigan ishimiz bu faqatgina gapirtirish emas, buni ustida yugurtirsang bo'ladi.